assalomu alaykum va va barakatuh gifbox shohida kanalining aziz kuzatuvchilari men sizlarga bugun shu burgani yasashni o'rgataman Yasashcha o'rganishdan oldin layk bosib qo'yishni unutmanglar bugun bizga kerak bo'ladi shunaqa temir kalso zanjir метражный bitta pochka ko'z va bizga yordamchi ambar birinchi bo'lib biz ishni zanjirdan boshlaymiz manakeyn kallani o'lchab olishdan boshlaymiz manikenni pastki qismi burun qismi va peshona qismlarini o'lchab olamiz tepa qismi 48 sakkiz o'rta qismi 3 santimetr past qismi esa 36 olti santimetrdan iborat kalso yordamida ulab olamiz mana kalso yordamida ulab oldim teng o'rta qismidan uch santimetrli zanjirimizni ulab olamiz keyin esa shu metrajniy ko'zni tek qismlariga bezatish uchun shu temir kerak bo'ladi shu temirimizni oldin kirg'izib ko'rasizlar agar kirib ketsa ya'ni buni katta kichina razmeri bo'ladi Men sal kichkinarog'ini olib qo'yibman endi buni men ambir yordamida kengaytiraman agar sizlar kengrog'ini olsanglar shartemas kengaytirishinglar endi metrajniga kelamiz metrajniyni man 25 besh qilib kesib olaman sizlar xohlasanglar kamroq qilib kessanglar ham bo'ladi hamma har xil kesadi мetrajнiyni ayrim insonlar метражныйni past qismini tekis qiladi ayrim insonlar esa uchli qilib kesishadi Men bugun o'zimni yo'nalishim bo'yicha bittasini uzun bittasini kalta qilmoqchiman hozirgi kesayotgan santimetrim 25 besh santimetr esinglardan chiqmasin shunaqa 25 besh santimetrlikdan bizaga 11 ta kerak bo'ladi o'ylashinglar mumkin 11 bittani o'zi yetadimi yo'q 11 bittani o'zi yetmaydi 11 bittani men faqat hozir <laughs> oldi qismiga ulayman chunki bilasizlar <laughs> ayollarda burunni har xil joylashgan bo'ladi shuning uchun oldi qismini birinchi ulashimiz uchun oldi qismini alohida uzunlikda bo'lishi kerak endi esa ikkinchi razmerimizga o'tamiz uni tushundinglar o'n bitta kesib olishim kerak endi keyingi razmerimiz yigirma ikki razmeri bo'lib sal qisqaroq bo'ladi yigirma ikki santimetrdan общий bizaga yigirma to'rtta kerak bo'ladi yigirma to'rt yigirma 25 razmeridan ham kerak bo'ladi oralariga shu 22 razmerini oralariga qo'yish uchun endi bularni hammasini shu tarzda kesib olamiz kesib olganlarimizni hammasini uch qismini oldin e, temirchi yordamida kley qilib qotirib olishimiz kerak bo'ladi Men sizlarga shuni hozir ko'rsatib o'taman bizaga shu qo'limdagi temir kerak qo'limdagi temirni burga uchun ishlatish uchun temir desanglar berishadi mana yaqinroq qilib ko'rsatay deb sizlarga yaqinroq olishga harakat qilyapman negadir xira olyapti endi bunga kley suramiz teg qismiga keyin метражныйni qo'yamiz metражныйni qo'yganinglardan keyin uni qattiqroq qisinglar qisib qo'ysanglar o'ynab ketmaydi kley nima uchun kerak kley uni yopishib turib ko'proq muddatda sizlarga xizmat qilishi uchun kerak bo'ladi klientinlar ham misol uchun ertaga taqqanda qiynalib o'tirmaydi обязательно kley surish esinglardan chiqmasin shu ko'rinishda meтражный ko'zlarimizni temirga yopishtirib chiqamiz metражniyni yopishtirganinglardan keyin srazi zanjirga ulamanglar qizlar chunki hali yaxshilab qotib olmagan bo'lsa tushib ketadi yana sizlarga bir marta ko'rsatib beraman temir kleyni surasizlar metrajni ko'zni qo'yasizlar qotirasizlar keyin uni birpas kley bilan qotib olishini kutasizlar agar yaxshilab qotib keyin zanjirga ulisla. zanjirga kalsо yordamida ulanadi endi hammasini tayyorlab olamiz va maniki kallada ulashni boshlaymiz maniki kallaga kiyg'izib qo'ydim zanjirni endi o'rta qismidan kalso yordamida metrajnik ko'zlarimizni ulab chiqamiz митрajniy ko'zlarimizni 25 besh santimetrligini olib kalsoga kirgizamiz va o'rta qismidan o'rta zanjirni o'rta qismiga kirgizib keyin o'sha yerda kalso yordamida qisib qo'yamiz qisib qo'yganilardan keyin o'rta qismida shu ko'rinishda turishi kerak bo'ladi har bir ko'zimizni shu ko'rinishda ulab chiqamiz keyingi ko'zlarni faqat orasida bitta zanjir qoldirib keyin ulaymiz ya'ni ulagan joyimizni yonidan bitta zanjir qoldirib ikkinchi zanjirga ulab chiqamiz shu ko'rinishda qilsanglar chiroyli chiqadi xohlasanglar zich qilsa ham bo'ladi lekin zich qilsanglar judayam og'irlashib ketadi shuning uchun man zich qilmadim shu burga uchun ham bitta rulon metrajniy ketdi zich qilmoqchi bo'lsanglar ikkitacha ketib qoladi sizlarga videoni boshida aytib o'tgan edim o'n bitta 25 besh santimetrli kerak bo'ladi deb hozir man shularni ulayopman o'rta qismiga 25 besh santimetrlikdan bitta qo'ydim yuzning chap va o'ng qismlariga esa 25 besh metrajkadan 5 ta u 5 ta bu yoqga qo'ydim shunda общий o'n bitta мeтrраjniyni bo'lib yubordim sizlar xohlasangiz 25 beshtalikni o'rniga boshqa размерdan ham foydalansangiz bo'ladi endi yon qismlariga o'tamiz yon qismlariga bo'lsa birinchi uliydiganimiz yigirma cm. ikki santimetr yigirma ikki santimetrdan oltita o'n ikki santimetrdan oltita ketadi yon qismlariga общий 24 ta ketadi 24 tani aralash qilib qo'yamiz ya'ni 22 ikki santimetrli metrajkamizni zanjirga ulaymiz bitta zanjir qoldirib orada keyin 25 besh santimetrli zanjirimizni ulab ketamiz har bir ulovatgan 24 ta yon qismiga ajratilgan metrajkalarni orasida bittadan zanjir ochuv qoladi shunda hammasini shu ko'rinishda ulab chiqamiz Xohlasangiz ko'p qilsangiz ham bo'ladi bu burga uh, kamroq bu bo'lgani uchun bizaga yetadi yuzi dumaloq to'lacha kelgan ayollarga burga yasaydigan bo'lsanglar bu sal ko'proq berasizlar zanjir qismiga metrajniy ko'zimizni yana uliysizlar ya'ni uh, man hozir oldi qismiga 11 ta, yon qismiga 24 ta ulagan bo'lsam sizlar 24 tani sal ko'paytirsanglar bo'ladi demoqchiman shu ko'rinishda метражныйlarimizni ulab chiqamiz bugungi videoyimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa layk like bosib podpisatsiya bo'lmaganlar podpisatsiya bo'lishinglarni iltimos qilib qolardim xudo bundan da yaxshi yana videolar kutib qolinglar qo'ldan kelgancha sizlarga yasab ko'rsatib beraman kommentda o'z fikringlarni yozib qoldiringlar hammanglarni yaxshi ko'raman boringlarga shukur keyingi videolarda ko'rishguncha allohga omonat bo'linglar omonatlarim inshaalloh keyingi videoyimiz bundanda chiroyli video bo'lishiga harakat qilaman ko'rishguncha xayr e'tiboringlar uchun rahmat